Qaysi eshak o'tirib sigaret chekyapti? Qaysi eshak? Qaysi eshak nos chekyapti? Qaysi it ana pandayga borib nasolib chekyapti? Qaysi to'ng'iz o'tirib aroq ichyapti? Qaysi mol g'iybat qilyapti? Qaysi echki yolg'on gapiryapti? Hayvon qilmagan ishni qilasiz, yana men odamman, javob Qo'qonda hamma xon bo'lgan, tagimiz toza deysiz. Tagingizni tozalashni bilmaysiz, birov tagiga tegmang. Kim qo'lida abdastni ko'tarib kirib mustahab qilishni qoidasini bildi? Kim tahoratni yaxshi qiladi? Kim g'usulni niyati bilan biladi? Kim vaqtda turib ibodat qilyapti? Birovning nomidan gapirmang, avval o'zingizga ответ qiling. Oy, mujik deyman-da men. Avval o'zingizga javob bering siz, endi katta keting. Tilingizga qiling. La ilaha illalloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Muhammad Rasululloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling.